qiyin mashaqqatlar respublika prezidentidan tortib oddiy xodimlar, oddiy xalqimiz o'zini boshidan kechirdi. Nahotki ana shu narsalarni esdan chiqarib olsak. Nahotki bir uyushgan, bir oqimda bo'lgan noshukur bir jinoyatchi unsurlarga qo'lga kiritilgan shuncha yutuqlarimizni berib qo'ysak. Ana shular masalasida kecha nihoyatda jon kuydirib Islom Abdug'aniyevich gapirdilar. Buni murojaatnoma deb tushunsak ham bo'ladi xalqimizga. Murojaat qildilar, ogoh bo'ling deb. Har xil diniy oqimlar paydo bo'la boshladi. Shulardan biri vahobiylik oqimi, Hizbut Tahrir oqimi. Hizbut Tahrir bilan birgalikda uni jangovar qismi bo'lgan Hizbulloh oqimi paydo bo'ldi. Ularning tepasida turganlarini, kim turganini biz yaxshi bilamiz. Befarqlik, shu jumladan huquqni muhofaza qiluvchi idoralarni ham xodimlarini befarqligi, beparvoligi oqibatida, ba'zi bir rahbar xodimlarimizning beparvoligi oqibatida bu oqimlarga nihoyatda jiddiy e'tibor berilmagani oqibatida ana shularni respublikamiz hududida, shu jumladan mamlakatimiz poytaxti Toshkentda uni rivojlanishiga, uni o'sishiga sabab bo'ldi. Halqalar paydo bo'ldi. Har bitta halqada 5 tadan yoshlarimiz. Har bitta 5likda yana o'zini 5ligi bor. Uni munshif, noqib, amir degan amallari paydo bo'ldi. 1997-98-yillarda Namangan viloyati, Andijon viloyati, Farg'ona viloyatida bir qancha mas'ul xodimlar ular tomonidan vahshiyona ravishda o'ldirildi. Yaqin orada Xorazm viloyatida bo'lib o'tgan, Turkmaniston chegarasida bo'lib o'tgan voqealar ham ana shu diniy ekstremist guruhdagi bo'lgan oqimlar vakillari ekanligi aniqlandi. Ulardan bir qanchalari qo'lga olindi.